men o'lib qolsam yig'lamaysanmi desam, bilasiz u arzimagan narsaga meni yig'lag'im kelmaydi. Rayhon taqsa yuzga pashsha qo'nmas ekan. Yor seni o'ylasam, kuni bilan sog'insam. Bechora ayol qo'shiqchilarimiz mana shu tomonga qarab qo'shiq aytayotsa, ikkita yigit mashdi qilib turgan bo'ladi-da. Onasi telefonni tutgan quloqiga, artisu. Oz! Meri tumsi piyariki Hindustani xe, Shahrukhani xe, Samaliyati xe, Kulush Shart xe, darvaza xanayi. Eşek! Million! Uzur sorayma, isimlani qarang. Shokir! Esinglarda bo'lsin! Kulush Shart! Aziz mehmonlar, biz Kulish Shart ko'rsatuvini tashkil qilganimizdan keyin juda ko'plab san'atkorlar shu ko'rsatuvga qatnashish istagini bildirishdi. Lekin biz sizlarni xursand qilish uchun, to'g'risini aytaman, san'atkorni tanlab-tanlab, chertib-chertib bu tabarruk sahnaga chiqaramiz. Ana shu tanlovdan o'tgan bir ukamiz, yaxshi yigit, asli buxorolik Nodir Lo'li nomi bilan mashhur bo'ldi. Yaqinda bir nechta ko'rsatuvimizda o'zini chiqishlari bilan juda ko'p muxlislar orttirdi. Demak, Nodirjonni kutib olamiz. Marhamat, Nodir Hayitov. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum barchalaringizga xush kelibsizlar, xush vaqt bo'linglar. Qadamlaringizga hasanot deymiz. Salomat bo'linglar. Bayramlar muborak bo'lsin. Men sizlarni hurmatli opa-singillar, yaqinlashib kelayotgan 8-chi mart bilan chin qalbimdan tabriklayman. Yo, hayron bo'lmanglar, nima uchun tabriklayapti? Endi 8-chi mart arafasida sizlarni ko'ramanmi? Yo'qmi, ko'rishamiz. A, ko'rishganda sovg'a salom qilib kelarman. Lekin vaqtliroq tabriklash nasib qildi. Yana bir bora tabriklayman, 8-chi mart xalqaro xotin-qizlarga xarajat kuni. Sog' bo'linglar. Ayollarga xarajat o'sha kun erkaklar uchun motam. Iloji bo'lsa 7 dan 9 ga o'tib ketsa-da, qol qolish kerak, gap bo'lishi mumkin emas. Ayollarimiz bayram bilan chin qalbimdan tabriklayman. Men ayollarga savol bermoqchiman. Mana 8-chi mart xalqaro xotin-qizlar kuni, ha? Xalqaro erkaklar kuni qachon? Har kuni. Qachon? 14 yanvar bizda. Men xalqarosini aytayapman. Bilmasanglar bilib olinglar, erkaklarda o'zi ham bilmaydi bunaqa kun borligini. 1 noyabr xalqaro erkaklar kuni ekan. Kalendarga yozib qo'y, to'g'risini aytaman. Keyin bir internetga kirib qiziqib ko'rsanglar, qanaqa kun ekanligini aytadi. O'sha yerda yozilgan hamma ma'lumotlar. Men shu narsani ko'rib, ayollar bilan erkaklarni bayramlarini solishtirib ko'rdim. Ayollar tomonga yomon yon bosilgan ekan. Ey, dahshat darajada. Mana ayollarni bayramini qarang, qanaqangi faslda belgilangan. Yasharish, yangilanish, nafosat faslida. Hamma gullagan, juda go'zal tabiat. Endi erkaklarni bayramini qarang. Kuz. Xazon rez. Barglar chirib qayta o'g'it bo'layotgan payt. Asma kasalliklari qo'zg'igan. Voy dahshat. Endi men yana bitta narsaga qo'l qoldim. Ayollarni bayramidan keyin keladigan bayramlarni qarang ko'plik zo'rligini. Navruz, 1 aprel, voy 9 may, 1 iyun. Bolalar bayram, bayramlar ketiga bayramlar ulanib ketyapti. Endi 1 noyabrdan keyin keladigan xalqaro kunni ahvolini qarang. 1 dekabr xalqaro immunitet tanqisligi kuni. Voy qarang, endi bayramni sanasini tanlashda ham odam ajratishgan ekan bular. Ayollarni bayramini qarang sanasini. 8. Ayollarni qomatiga o'xshaydi. Endi erkaklarnikini qarang, bitta tekis tayoq. Ne chiqib turgan joyi bor? O'sha joyi bo'lmasa bir masda endi. U birni xohlagan odam xohlasa plus, xohlasa minus, xohlasa 7, xohlasa 17 xohlagan kuyiga solishi mumkin. To'g'risi, keyin ayollarni qarang, ismlarini go'zalligini qarang. Ey Gulnoza, Dilnoza, Gulbahor, Dilbahor, gul bilan boshlanib, noz bilan tugayapti.
erkaklarga qolgan ismlar hayvonot bog'i bo'yotibdi. Temir tersak bo'yotdi. Mana aytaman, uzr so'rayman, ismlarni qarang. Shokir. O'tkir. Kamol. Jamol. Ya o'zining ismini aytmayapti demanglar, mana Nodir. Bu ham hayvonlarga nisbatan ishlatiladi. Otga shundoq o'tirasiz, nu deysiz, chopadi, dir desangiz to'xtaydi. Endi mana bu ismga men rahmim keladi, uzr so'rayman, ismini qarang go'zalligini. Sher qo'zi. Ismda ham dala hayvoni bor, ham uy hayvoni bor. Aka ko'chada sher, uyda yangan oldi qo'zi. Ba. Dahshat. Endi ayollarning kiyimini masalasi vabshe dahshat. Ayollarning shkafini shundoq oching, joy yo'g'idan kiyimlar ustingizga qulaydi. Yana kiyim yo'q, kiyim olib bering. Olib berdim, olib berasiz. Olib bermasangiz bo'lmaydi dedi. Endi erkakgacha sho'rin qurg'ur erkakka. Kuyovligidan qolib ketgan bitta kasimshim. U ham eskiligidan yoqalari cho'ntaklarini olib yaltirab ketgan. Sochini taramoqchi bo'lsa oynaga qarab o'tirmaydi, yaltirab turgan joyga qaraydi, bitta taraydi sochini ketdi. Endi ayollarning oyoq kiyimini aytadigan bo'lsak, aka, mavoda ayolingizni oyoq kiyimini shunday etik do'zga, sapojnikka olib boring, shunday qarab, "Ya aka, buni ta'mirlab bo'lmaydi. Kenayimga boshqa olib bering" deydi. Mavoda o'zingizni oyoq kiyimingizni olib boring. O'sha sapojnikni ham munosabati o'zgaradi. Shunday qarab, "Aka, qancha bo'ldi buni olganingizga?" Bir 5 yil bo'ldi. Kiyadigan joy qolmabdi bu. Lekin siz ko'ngilni cho'ktirmang, men bitta tagini almashtirib beraman, yana 5 yil kiyasiz deydi. Qoyil qolish kerak. Endi ayollarni bitta yuziga kerak bo'ladigan narsalarni birgalikda sanaylik. Nimalar bor? Tush, pomada, ten, tonalka, rumyana, qalam. A? Highlight yangisi chiqdi. Bu o'nlab narsa ketadi mana shu territoriyani o'ziga. Erkakgacha erkakka bitta britva. Alam qiladigan joy 8 mart arafasida boyagi narsalar 10 barobar qimmat bo'lib ketadi. Baraka topsin, britva 10 yil oldin ham 2000 so'm edi. Hali ham 2000 so'm turibdi. Ya qoil qolish kerak, gap bo'lishmi? Yana 8 mart arafasida har yili xalqlar do'stligi saroyida "Sen aziz va muqaddassan ayol" degan konsertlar o'tkaziladi. Ya qoil qolish kerak. Hurmatli opa-singillarga uncha masta endi. Erkaklar uchun ham, "Hey erkak, sen kimga kerak" degan shior ostida. Har yili bo'lmasa ham, 4 yilda bir marta bo'lsa ham mayli, rozi biz kutamiz. To'g'risida mana ilgari onalarimizga farzandlari ko'p bo'lsa, qahramon ona degan medal bergan. To'g'rimi? Erkakka hech narsa yo'q. Xuddiki bu ishda erkakda aloqasi yo'q. Ana 10 bolani laylak tashab ketgan. Ay erkakni ham chaqirib, "Aka, rahmat sizga, sog' bo'ling. Hammasi siz tufayli" deb 50 gram quyib berib, "Qani oldik" desa, qancha ko'ngli ko'tariladi bechora norasidan. To'g'risida dunyo statistikasi bo'yicha hozir bitta erkakka 8 ayol to'g'ri kelyaptimish. Sekin-sekin yo'q bo'lib ketyapmiz. Yaqinda qizil kitobga kiramiz. Agar erkaklar yo'q bo'lib ketmasin desanglar, hurmatli opa-singillar, men sizlarga maslahatim aytmoqchiman. Mana ko'cha quyida yozilgan har xil shiorlar borki, katta-katta qilib. Mana shunaqa shiorlarni, maqollarni o'ylab topinglar. Mana shunda zo'r bo'ladi. Men sizlarga tekin ham beraman. Agar erkaklar yo'qsa qarsagilarni aymasam. Misol uchun erkaklarni asrang ayollar. Erkak bo'lmi o'zi? Erkakdan kelsa boylik, turmush bo'lar chiroylik. Haqiqat egiladi, bukiladi, sinmaydi. Erkak xotinsiz ham o'lmaydi. Erkaklar yaxshilikka yetaklar. Yoki bo'lmasam, erkak uyning naqshidir. Har kun ichib kelsa ham o'zimni erim yaxshidir.
Yoki bo'lmasam, yana bitta aniqladigan bo'lsa, gar iring bo'lsa talash, a uni qizg'onmasdan boshqalarga ham ulash. Yoki bo'lmasam, mana bu shiyorda har 10 metr yozib qo'yinglar. Agar mana shuna qiladigan bo'lsanglar bor-ku, erkaklar o'zidan o'zi ko'payib ketadi. Misol uchun mana katta qizil harflar bilan: kundoshim, sirdoshim. Yoqmadimi ayollar? Salomat bo'linglar. Ayollarga hazil qilyapmiz, sizlarni yaxshi ko'rganimizdan, sizlarni sevganimizdan hazil qilyapmiz. Ilohim go'zallik sizlarni hech qachon tark etmasin. Dunyo turguncha turinglar. Ayollarimizga hazil qilyapmiz. Ayollarimiz bizga shunaqangi farzandlar dunyoga keltirib berishyapti. Bu farzandlar katta bo'lsa kim bo'layapti? Olimlar bo'layapti, professorlar bo'layapti, generallar bo'layapti. Ilohim mana shunaqangi farzandlar dunyoga keltirishdan hech qachon charchamanglar. Yaxshi ko'ramiz sizlarni. Sog' bo'linglar, rahmat. Endi farzand deganda mana ham 3 nafar farzandim bor, 2 o'g'il, 1 qizim bor. Uyda bolalarim ham qiziqsa, endi qush inida ko'rganini qiladi deydi. Ana o'g'ilcham shunda ko'chadan keldi, "Dada" dedi. "Ha" desam, "Mujik nima degani?" dedi. "Ya o'g'lim, shuni ham bilmaysan. A mujik degani pul topib kelib, oilasini koriga yaraydigan odam. Vaqtida oilasi uchun qalqon bo'ladigan odam mujik bo'ladi" desam, o'g'ilcham shunday qaradi. "Bo'ldi dada" dedi. "Ha" desam, "Katta bo'lsam men ham ayamga o'xshagan mujik bo'laman" dedi. Xotinga duxta oldirib qo'ysa ham bola ekanda. Bolalarim mayli uyda xotinim ham qiziqchi. Ana u xotinga xotin shimimni olib chiq, to'yga ketishim kerak desam, "Voy dada jonim. Shimimni yuvdim, o'lsin, kichkina bo'lib qoldi, ukamga berib yubordim" deydi. "Ha ha. Bo'pti, pochchasiga o'xshagisi. Bo'lmasa jins ishimni olib chiqdim, jins ishimizni ham yuvdim. Xitoyda materialimni bilmayman. Bir suv ko'rishi bilan u ham kichkina bo'lib qoldi. Voy, uni ham ukamga berib yubordim" dedi. Endi bu gapdan keyin любой erkak jahli chiqadimi? Shunda kelinizga qaradi, "Bo'lmasa" dedim, "Meni ham bir yuvib, kichkina qilib singlingga berib yubor" dedim. Ya to'g'ri-da, birinchi boshlagandan keyin oxiriga yetkazib qo'ysin-da. Endi men shu Lulu obrazi bilan tanilganim uchun uyda ko'p ana hazil-huzul qilamiz. Ana kuni xotinimga esa qo'polroq hazil qilib, uyga keldim-da, bitta varoqqa yozdim: "Xotin, men boshqasini sevib qoldim. Endi sen bilan yashamayman" deb yozdim-da, o'zim divanni tayga kirib telefonni yoqib syomka qilib turdim. Qanaqa ahvolga yashadi, ustidan bir-bir kulib yuraman dedim. Kelinim ham shundoq keldi. Shuni varoqda o'qidi-da, tayga nimadir deb yozdi-da. Shartta qo'liga telefonni ol. "Alo. Asalim, meni tabriklang. Lulidan qutuldim" deydi. Toza jonga tegdi. Kim ko'rsanda Lulni xotini, Lulni xotini deydi. Hamma artistlar uyga qop-qop pulab kelsa, "Mani erim uyga faqat qop-qop qotgan non olib kelyapti. Hozir oldiga tushib ketyapman, chiqib ketuvdi. Ana endi nima qilib qo'yganimni o'zim bilaman. Boshimni devorga urib, sochimni yulaman, foydasi yo'q. Shunda varoqda olib o'qsam, varoqqa yozib qo'ydi: "Dada jonisi, divanni tagidan oyog'ingiz ko'rinib turibdi. Men nonga tushib ketdim" deb yozib qo'ygan ekan. Salomat bo'linglar. Ayollarga hazil qilsangiz, sizdan o'tkazib hazil qiladi. Salomat bo'linglar, rahmat. Dunyo turguncha turinglar ilohim. Sog' bo'linglar, rahmat. Hozirgi kunda televizordan e'tibor beryapsizmi? Nimani ko'p reklamasi qo'yilyapti? Voy, rahmat sizlarga. Qarsak bo'lsin. Lalaku. Lalaku. Bu turlari ko'p ekan buni. Ana o'ku televizor ko'rib tursam, voy, dahshat. Faqat Pampers reklama qilyaptim bular. Tushlarimga ham kirib chiqyapti. Ana o'ku yotsam, tushimda bir ovoz keladi-da, yelkamga tars etib, "Pampersing qani?" "Manda Pampers yo'q, qani" deyapman, tars etib uradi. "Manda Pampers yo'q" deb shuna uyg'onib ketsam, xotin tepamda: "Dadasi, turing. O'g'ilchangizga Pampers olib keling, ko'chaga chiqib ketishimiz kerak" deydi. "Obo, garan qildash Pampers. Bo'pti. Qanaqasidan olib kelay desam, Saida Rametovanikidan olib keling." "Kimnikidan?" "Saida Rametova reklama qilyapti, shundan olib keling." "Voy, haqiqatan ham hamma yoq Pampers bo'lib ketdi, hamma Pampersga o'tib ketdi hozir." "Voy, dahshat. Ilgari bir uylarda oldidan o'tadigan bo'lsak, ilgari dorlarda ishtonchalar ilingan turardi. Shundan bilardiki, bu uyda yosh bola bor ekan" derdik. Ilgari shunaqa. Chunki sababi nima? Sababi ilgari onalarimiz ishtonchalarini yuvishdan erinishmagan, charchashmagan.
Bilmasanglar bilib olinglar. Pampers bolalar uchun emas. Pampers ishyoqmas dangasa onalar uchun o'ylab topilgan. To'g'risi ilgari o'zi pampers kelib chiqsa kosmonavtlar uchun, keyin alpinistlar uchun o'ylab topilgan ekan aslida. To'g'rida ikkita sharoitda ham sharoit yo'qda. Ya to'g'risi, men Amerika, Yevropa tomonlarida 95-98% bolalar pampers kiyar ekan. Maktabni boshlang'ich sinflarida ham pampers kiyib borar ekan bular. O'ziga ishonmaydida. Biz onalarimizga rahmat aytishimiz kerak. Bizni onalarimiz 3 oylik chaqaloqni signal beradigan qilib qo'yadi. Ana u chaqaloqcha bizray turadi. Telefonga o'xshab vibratsiya beradi. Ona shundoq keladi, bir ehtiyoji bor dedi, qarab anaqa ketganda, keyin pampers ham kerakmasdek bo'lmaydi, pampers ham kerak. Pampers ham kerak. Misol uchun mehmondorchilikka borganda yoki bir doktorga borganda kerak bo'ladi, lekin me'yordan ortiq bolaga pampers taqtirib qo'yish bolani sog'lig'i uchun zarar ekan, ayniqsa o'g'il bolalar uchun. Lekin ba'zi bir onalar bor, o'zini tinchligini o'ylab bolasini ketidan pampers 24 soat tushmaydi. Ya to'g'risida mana biz ham aka yashashimiz uchun misol uchun kislorodni yutib karbonat angidrid gazini chiqaramizmi? U bolachalarda ham zizichasini nafas olishga haqqi bor. Ya hayron bo'lmanglar, nima uchun zizi deyapti? Zizi saqichini oilaviy chaynaymiz biz. Lekin shuni nomini o'zbekcha qilib qo'yish kerak edi-da. Paqa paq deb qo'ysa bo'lardi misol uchun. Zizi so'zini aytib qo'yasizlarga, o'zbek lug'atida yo'q. Zizi fransuzcha so'z bo'lib, yosh bolalarni bulbulchasi degan ma'noni bildirar ekan. Ana endi reklamadagi qo'shiqdagi so'zlarga e'tibor berganmisizlar? Bitta xato bilmaslikdan oqibatda ketidan xato kelib chiqyapti. Qo'shiqning so'zlariga qara. Zizi sanda bor-ku, zizi manda bor-ku, chaynab chaynab to'ymaysan, yana bormi deb qo'ymaysan. Qarang, bizni ota bobolarimizga rahmat aytish kerak. Bizni ota bobolarimiz bizga meros qilib qoldirgan beshiklariga o'zi aslida gap bo'lishi mumkin emas. Hammasi tabiiy. Oshxona 1 metrlik uycha, oshxona ham shu yerda, sanuzili ham shu yerda, yotoqxonasi ham shu yerda, hammasi shu yerda, hammasi tabiiy. Endi biz shunday tabiiy narsamiz bo'lib turib, chet eldagi qayerda bir ximikat ishtonchani reklama qilib bozorimizga olib kiryapmiz. Aslida biz beshiklarimizni reklama qilib dunyoga olib chiqishimiz kerak. To'g'risi. Yo, mana misol uchun yaxshiroq reklama qilib ta'sir qilish uchun sportchilarimiz bor, mashhur sportchilarimiz. Shahram G'iyosov misol uchun chiqsin-da, chiqib olib bolangizni sog'lom va baquvvat bo'lishini xohlaysizmi? Unda marhamat, o'zbek beshiklarini xarid qiling, tuvak bilan sumakka tekinga ega bo'ling deb. Hayya! Desin, mana shundan keyin Ronaldo ham qaytib bolasini beshikka tiqmasa kelib menga aytasizlar. To'g'risi, mana ilgari beshikda o'zini irimlari bor chaqaloqlarni momolarimiz belayotganda irimlari bor o'zini, qo'liga bolani oladi-da. Qanaqasiga belay, bunaqasiga ham desa atrofdagi xotinlar, yo'q. Qanaqasiga belay, bunaqasiga ham desa, yo'q. Bunaqasiga belay, ha degan. Oradan yillar o'tadi, hamma pampersga o'tib ketgandan keyin zamonaviy kampirchalar paydo bo'ladimi? Ular qo'liga pampers olib oladi-da. Betiga taqaymi? Boshiga taqaymi? Ketiga taqimsa, ha. Ya ilgari ayvonlarda, uylarda beshiklar osilgan turardi, so'rardik biz buvlarimizga. Bu hujam bu kimniki desa, "Bolam, bu dadangniki. Dadang katta bo'lgan" derdilar. Oradan yillar o'tgandan keyin uy to'rda pampers osilgan turadi. Bu jon, bu kimniki desa, dadangniki. Nimaga osib qo'ygansizlar bu yerda? Mabodo dadan katta obdan bo'lib ketib bizni mensimay qo'ysa, yoshligida kim bo'lganini eslatib turamiz. Salomat bo'linglar iloyim. Bir fransiyalik bir ayol madaniyat uylarining direktori O'zbekistonga kelib, u yurtiga qaytib borganda bir jurnaliga, mashhur jurnaliga intervyu berib ketayotganda shunday deb ketgan ekan. O'zbek bolalari pampersiz ham
ozoda deb ketgan ekan. Shunaqa unvonni olib bergan onalarimizga ta'zimdamiz. Bayramlar muborak bo'lsin. Rahmat. Ustozimiz Obid Asomov qarsaylar qatro bo'lsin. Qadirjon Hayitov. Qarsaylaringiz charchab qolmanglar. Hali uzoq kulishga to'g'ri keladi. Endi men sahnaga yana bir ajoyib san'atkorimizni chaqirmoqchiman. Bugun O'zbekistonimizning hamma burchaklaridan kelgan san'atkorlar sizlarning ko'nglinglarni olishga harakat qilishyapti. Hozir esa sahnaga kimni chaqiramiz? Avaz Oxon kelmagan. Yana kim? Valijon kelmadi. Kim? Topamadinglar. Handalay degan guruhimiz bor. Ana shu guruhning yorqin vakillaridan qaysi birini bilasizlar? Ha? Zokir kelmagan. Kim? Juda ajoyib san'atkor, ham pedagog. Toshkent davlat teatr institutida bu yigit dars beradi. San'at sirlarini yoshlarga o'rgatadi. Qolaversa, o'zi ajoyib qiziqchi. Handalak guruhining a'zosi Ortiq Sultonovga qarsaylaringiz. Marhamat! Ortiq Sultonov. Assalomu alaykum. Sizlar bilan uchrashish, ham suhbat bo'lish biz san'atkorlarga qanchalik zavq bag'ishlashini so'z ustasi bo'lsam ham ifoda etish uchun hamisha so'z topa olmayman. Kapkir qozonda jaranglaganday biz san'atkorlar ham sizlar bilan. Baxtimizga sog' bo'linglar. Mana magazinga kirib bir kilo konfet olsangiz 2 yillik chek beradi. Qarang, cheki bor. 10 litr benzin quying, u ham 2 yillik chek beradi. Qarang, uni ham cheki bor. Lekin biz uchun sizlarning hurmatlaringni umuman cheki yo'q. Yangi yil muborak bo'lsin. Yangi yil kirib kelyapti. Yangi yil muborak bo'lsin hammaga. Endi bayramlar ichida bu yangi yil bayramini oilaviy bayram deydi. Hamma joyda har xil nishonlanar ekan. Lekin o'zimizda bir boshqachada dasturxonlar qilib, ayollarimiz to'g'rab, mehmonxonada tursa eri kirib kelibdi. Tursik, make-up, bo'yinda bo'yinbog' kirib kelibdi. Abu nima turish? Sizga bir narsa kiysangiz bo'lmaydimi desa, hech kim yo'q-ku. Bo'yin bog' nima bog'lab oldingiz desa, bironta kelib qoladimi deymiz. Mayli, baxtimizga hamma oilada bayram bo'lsin, tinchlik bo'lsin. Hali bir jo'ramizda gapi bor, mani deydi, qo'shnilarim deydi, xuddi bir juft kabutarday deydi. Yo'q esam, ha, goh eri derazadan uchib chiqib ketadi, goh xotini. Ilohim, hech bir xonadonda janjal bo'lmasin. Tinchlik bo'lsin, sog'liq bo'lsin. Mana shunaqa deydi, uchib chiqib ketaverar ekan. Sog' bo'linglar, kulib yuringlar doim ilohim. Rahmat. Qaysi kuni internetga qarasam, O'zbekistonga tegishli bo'lgan qiziqarli faktlarni ko'rib qoldim. Og'zim ochilib qoldi ko'rib. Hech o'ylamagan edim, qarang, O'zbekiston tilla zapasi bo'yicha dunyoda 4-chi o'rinda turar ekan. Dunyo bo'yicha hali ham biz ne'matilla, rizqilla, sunnatillalarni qo'shganimiz yo'q. Ya ularni qo'shsak bormi? Birinchi bo'lib ketamiz. Rangli metal bo'yicha 7-chi o'rinda, tabiiy gaz bo'yicha 9-chi o'rinda turar ekanmiz. Vey, bundoq o'ylab qarasam, o'zimiz bilib bilmagan holda Mendeleyevni davriy jadvalini ustida yashayotgan ekanmiz qog'aylar. Bu yerni osti, yerni ustini ayting. Dunyoda faqat bizning mevalarimizda shira, maza, matrasadan tashqari hid bor ekan. Mana hozir mana shu yerda bitta shunday qovunni so'ying, handalakni so'ying, butun hamyoq hidi bosib ketadi, haqiqatan bor edi. Mana oddiygina hali momolarimiz uylarga ikkita olma, ikkita behi osib qo'yardi, eslaringizda bormi? Nima uchun? Osvijitel. Xohlagan payt olib yuvaverasiz. Osvijitelda. Mana yana bitta misol. Hali buvilarimiz quloqiga rayhon taqib yuradi. Nima uchun? Hidi uchun. Yana mana bilmasdim, yaqinda bilib qoyil qoldim. Rayhon taqsa yuzga pashsha qo'nmas ekan. Qarang, haqiqatdan qoyil qolish kerak. Hamma narsa tabiiy. Men yaqinda oilaviy Tailandga borib keldik, bir 5-10 kun aylanib tomosha qilib keldik. Endi yerda qimirlagan narsani yeykanda.
dengizdagilardan faqat paroxot yeyishmas ekan. Lekin bayt kedim ba'zan matras yo'q. Xalqiga qoyil qoldim. 10 kun shu yerda yurgan bo'lsam, bitta odamni baqirganini, bitta odamni birodiga jahl qilganini, yig'laganini ko'rmadim. Eri xotin ketayotsak, birdan esimga tushib ketdi. Xotin dedim, pasportni oldingmi dedim. Xotin aman shu trotuar bir 300 ta odam kelyapti. Taq to'xtab, shuni sumkani ochib, sumkadan pasport qidirishni boshladi. Ey, biron kishi g'iring demadi. Xuddi xotin meni emas, ularni pasportini izlayotgandek. Lekin hayot biroz zerikarliroq. Bizda qiziq, a? Har kun bir yangilik bor. Men juda xursand bo'ldim. Qarang, 4 yashar qizimiz gimnastika bo'yicha jahon chempioni bo'pti. 12 yasharli farzandimiz hali shaxmat bo'yicha dunyoda eng yosh jahon chempioni bo'pti. Hozir har kun chempionatlar bo'lyapti-da. Yaqinda suv ostida uzoq turish bo'yicha musobaqa bo'pti, chempionat bo'pti. Birinchi bo'lib turib, amerikalik shou suvda tayyor kirib ketibdi. 2 minutda chiqdi. Hamma qo'yil qopdi. Qanday yerishdingiz desa, mashqlar bilan debdi. Bir negir yigit chiqib ham shou kirib ketibdi. 5 minutda chiqqan ekan hamma qo'yil qopdi. Qanday yerishdingiz desa, mashqlar bilan ozgina meditsina ham aralashdi debdi. O'zimizdan ham bir yigit borgan ekan. Hali yaxtadagi ishtonlarni kiyib, to'nlar boshda doppi shuna yechib turib, shou kirib ketibdi. 20 minut yo'q. Va shu cho'kib ketdi. Desa cho'ksa chiqadi suvni yuziga ishing bo'lmasin. Yarim soatda chiqib ketdi suvni yuziga. Hali qanday yerishdingiz desa, mashqlar bilan debdi u ham. Do'sti sochi olib beryapti, qana qilib turding, yarim soat desa, padaringga lanat, ishtonim ilashib qoldi deymish. Hazil, buni tagida chini shuki, iloyim chempionlar yurti bo'lsin. Har kun yurtimizdan yangi yilda chempionlar chiqaversin. Ulug' yoshlarni ko'rish hammamizga nasib qilsin. Mandan ko'pchilik so'raydi, orta aka, siz qanday qiziqchi bo'lib qolgansiz, dadangiz qiziqchi bo'lganmi? Mani dadam cho'pon bo'lganlar, hozir ham bor, 88 ga kirdilar otamiz. Mayli chalinglar, hammamizga yetib, shu yoshlarga yetaylik. Lekin tabiat haqiqatdan qiziq. Bo'lgan voqea, pensiyani ko'tarishga haliga boribdi, ijtimoiy ta'minotga boribdi-da, bitta spravka olib kelasiz, ma'lumotnoma mahalladan debdi. Endi u pensiya oladiganlar biladi, hamma farzandni nomi yozilishi kerak ekan. Bizlar endi 8 o'g'il, 3 qiz, 11 ta farzand bitta oiladan otam aytaveribdi, kotib yozaveribdi, qarichilik kenja singlim ismi esiga kelmabdi-da. Ha, mana bu 101 qadam so'rab keling, desa uyga kelib enimga qarab, kampir, kichkina qizimiz Malohatni oti nima deymish. O'zi otalarimizni ikkita gapidan bittasi kulgulida. Chol kampiriga kampir debdi, yoshlikni qaytaralmaymiz, lekin eslash mumkin debdi. Parol o'sha o'sha debdi, burchakka o'tasanda mu deysan debdi. Endi qishloqda shunda mu deydi, vov vov deydi, van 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 qilsa hamma yugurib keladi-yu. Mu deysan, mana bu yoqda mu deyman, bir svidan yaqlaylik kampir desa, uyalaman debdi kampiri. Mana svetni o'chir debdi, kampir svetni o'chirib, burchakka o'tib mu degan ekan, cholam bu yoqdan mu debdi, qars qurs qars qurs jim bo'lib qolibdi. Kampir xavotir bo'lib mu desa, bu yoqdan chol mulamay bo'l, podvalni eshigini yopsang bo'lmaydimi? Mana shu yerda yosh ulug'larimiz o'tiribdi. Qarisi bor joyda parisi bor deydi, qarang, chiroyli nuron. Men ko'p kuzataman otalarimizni, onalarimizni, eshitib qolasiz ba'zida, kampir, san ketib qolma, san ketsang men xor bo'laman degan gaplarni eshitib qolamiz. Buning uchun farzandlar, kelinlar xafa bo'lmanglar. Nima uchun? Sababi kampirni o'rnini bar bosolmaydi-da. So'nggi daqiqada ham nafas, so'nggi nafasda ham kampir deb qoptadi chol. Ha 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 ha, mana man, ha ha, nima deysiz? Yotgan joyda esiga tushib ketdi, ne'matda 100 ming so'm pul bor, olinglar debdi-da. Nevarasiga tez chop ne'mat tikka, darrov olib keyin ololmaymiz. Bobomni marakasiga kerak ekan deb ayt. Hali o'lgan yo'q. Yana kimda? Abdullada 200 ming, qaytishda Abdulladaga kir, 200 ming keyin ololmaymiz, darrov olib kel. Yana kimda desa, Ahmadga 500 ming beringlar debdi-da. Ahmadga 500 ming beringlar desa, kampirni nevarasiga suv olib kel, buvang alastirashni boshladi. Teskarisi, kampir yotibdi chol yonida o'tirgan, kampir sen ketib qolma, sen ketsang men xor bo'laman, ey Xudoya Azroil, bu hayotga kelib nima ko'rdi bu kampir? Senga jon kerakmi, mana mani jonimda ol deb tursa, molxonadan ho'kiz bo'shalib chiqibdi. O'tayotib hali kelinni bir dorga prostin tashlagan ekan, ho'kizni boshiga o'ralib qolibdi o'lgur. Ho'kiz ham qayoqqa borishni bilmasdan shu to'g'ri choli kampir o'tirgan uyni derazasidan kallani tiqibdi-da. Bu yoqda choli, ey Xudo, ey Azro,
Yel. Assalamu alaykum. Kampirni ko'rsatdim, mana kasal deymiş. Can Şirin. İlahim Şirin canlar iz aman olsun. Bir tane etki edeyken kesel bulasam mı yok mu? Bir yılda bir metre doktorga bar. Ne demek etse? Doktorda bala çakası var dedi. Doğru yazı verirdi. Doğru hanadan o. Ne demek etse? Doğru şey değil mi? Bala çakası var. Lekin o şey doğrudan bir rantayım içme dedi. İyi. Onu falan pulga alamam. Ne demek içmeyeyim ben dese? Saniyem bala çakayım var dedi. Arkadan bir tane kaytarmayın. İçsin, bizde hem bala çakka var deyip kaptı da. Kimse ezdiyse, mahallenin Gürköv'ü deymiş. İlahim Gürköv'ler bir iş kalsın. İlahim umurlarınız uzak olsun. Yenge yıl, hemimizde amatlı ve muvaffakiyetli kesin. Rahmat. Ötkir Sultanım, Artık Sultanım. O'tkir bilan ortig'ini nuqul adashtirishadi. O'tkir bilan ko'p birga yuramiz, Muhammad Xo'jayev bilan qatga borsa ortiq aka yaxshimisiz deydi. Hozir shuni gaplashib turib xayol bilan O'tkir Sultonov deman. Ortiq Sultonovga qarsanglaringiz. Rahmat. Rahmat. Endi aziz mehmonlar bir narsada bizni san'atkorlarimiz ko'p, hamma sohada ham, qo'shiqchilik sohasida ham boy aytdim, bu ko'rsatuvga agar chaqirsak, ashula ko'p bo'lsa ham kulgi chetga chiqib ketib qoladi. Hali ashula biz vaqtimizni olib qo'yadi. Biz qiziqchilar ham ozgina qizg'anchuvmiz. O'zimiz gapirsak-ku, ashulachi bitta ashula etsa bo'ldi. Shunaqa-da. Mani nevaram bor. Juda ajoyib. Endi maqtanib qo'yay sizlarga. Men ko'pchilik aytadi, "Optaka rus tilini juda yaxshi bilasiz, tinov gapirasiz." Bir avlodda bor ekan. Bizni bobomiz Abbosxon Eshon, o'zlari Eshon domla bo'lib turib, rus maktabiga, Toshkentdagi rus maktabiga direktor bo'lgan ekanlar. U kishi ham rus tilini yaxshi bilgan ekanlar. Otamiz rahmatiga rus tilini yaxshi bilardilar. Men Xudoga shukr yaxshi bilaman. Endi nabiram. Nabiram rus tilini bog'chada o'rganib ketdi. Qizim aytdi, "Dadajon," dedi, "Ha, desam nabiringiz bog'chadan ruscha she'r yodlab keldi." Ko'zimdan yosh chiqib ketdi. Nihoyat meni nabiram ham ruscha gapiryapti. O'zi tili kechiquvdi. Keldi, "Qani bolam," dedim. Şerret ber desam, yo qildi. Qizim aytdi, "Dada, hozir bilasiz, bolalarni tekinga aytilmaydi." Men aytdim, "Sherni yaxshilab etsang, pul beraman," dedim. Shu bilan bola sherni o'qidi. Ruscha. Juda zo'r sher, mazmunli. Diqqat bilan eshitinglar. O sen! Zolotaya! Bo'ldi. Bu shunaqa sher ekanda. Endi o'rganganda rus tilida ikkita so'z beribdi bog'chapasi. Uch oy yodlabdi. Va'da va'dami? Boyuchalik qilib 5000 berdim. Obtasom degan nomim bor. 5000 so'm berdim. Mana dedim. 2 minut o'tmadi qaytib keldi. Obitada? Ha. O sen! Zolotaya! Obitada yana 5000 berdi. Obro'ni tushirish kerak emas. 5 minut o'tmadi. Bir pella choy damlab ichgunimcha yana kelib, "Obitada, ha. O sen! Zolotaya!" Xullas 18 marta eshitdim men shu she'rni. 5000 dan hisoblaylar 18 marta. Rostini aytaman, boshiga 5 ketdi, keyin 3 ga tushdim. Oxiri 1000 so'm bilan tugatdim. Umumiy hisobda 132 ming so'm pul ishladi shu bola. Cho'nchaga hisob qo'ydim. Endi men ham ahmoq emasman. Qizimga telefon qilib aytdim. Kuyovim kelib, nevaram olib ketdi. Men aytdim, "Qizim, bilgin, senga u pul, bolangni cho'nchaga 35 ming pul hisob qo'ydim, bir narsalarga ishlatarsan, bola." Qizim bilgan ekan, "Dadajon," dedi, "ha, desam, pulingizni yarmidan ko'pini ishlatib bo'ldik," dedi. "Yo'q," aytsam, "ha, yo'lda kuyovingiz zapravka qildilar 25 ming so'mga," dedi. Hammasimas. Uyga borgandan keyin kechqurun 11 da telefon bo'lyapti.
Qarasam qizim, dada dedi, desam nevara sizga she'r o'qimoqchi. Kechqurun 11 da. Maytim mayli o'qisin. Telefonda eshityapman. O sen! Zalatay! Nima bo'ldi dedim, nima bo'ldi? Endi nevaram artist-da, u ham artistni nevarasi-da. Kechirasizlar, u o'tirgan ekan. Endi hali kichkina-yu, ikkita qo'li bilan ushlab o'tiradi-da u. Tushundinglar-a, ikkita qo'li bilan unitazni chetini ushlab o'tirmasa tushib ketib qolishi mumkin. Onasi telefonni tutgan quloqiga, artist u. Umri uzoq bo'lsin. Men sizlarni ko'p orziqtirmasdan sahnaga ajoyib bir san'atkorimizni taklif qilmoqchiman. Shu yigitga qoyil qolaman. O'zi asli andijonlik. Respublikamizda hamma burchagida konsertlar beradi, to'ylarda ishlaydi, kino ham oladi, qiziqchilik ham qiladi, pantomimani ham biladi. Xullas, yigit ishiga 40 hunar oz degandek, birinchi bo'lib badiiy sahnamizga ajoyib qiziqchi. Andijon farzandi. G'ayrat Ahmedovni chaqirmoqchiman. Marhamat. G'ayrat Ahmedov. Rahmat, qarsay cholib qo'llaringlar orib ketmasin. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha? Zo'r o'tiribsizlar, bilinib turdi bu yerda ovozingizlar, qarsagingizlar eshitilib turibdi. Mana makiyajingizlar ham bugun zo'r chiqibdi. Havas qilib o'tiribdi. Hamma ko'rinadi, tirqishlanar. Bugun muxlislarimiz zo'r ekan deb. Va bugun yangi yil hammalarni tabriklaymiz. 9 yil. Jo turq xuni ismi ham xurik, lekin ko'p farzandli bo'ladi. Qarang, bir boboy otaxon 90lardan o'tgan, "Voy, mana chomcha bor, chomcha! Chomcha! Somsa sotyapti, chomcha! Otaxon, somsangiz nech pul? 10 dollar chomcha." Nimcha qimmat? Qarzim ko'pda meni bolam, qarzim. Hoy, somsangiz 10 dollar bo'lsa, qatlamingiz 100 dollarmi? Qayda ko'rding qatlama? Yo'q, qatlama, qani qatlama? Ana u nima? O, qatlama emas bu. Kampirim uxlayapti bolam. Bozorlarga bordi. Endi yangi yil qanday yangi yil? Bir 20 yil oldingi gapni gapiryapman-da. 20 yil oldin qarang, hali bunaqa sivrovoy televizor bo'lmagan. Hammasi harbniy, bukvinniy bo'lganda. Televizor olgani bordim. Televizor bu paytda necha pul desam 200 ming so'm olaman deb cho'ntagimda hamma pulimni chiqarib sanasam 200 ming so'm yetmayapti. Qarz. Qarzga oldim, qarzga oldim. Kredit bor, kredit bor, kreditni olib uyga olib kelib qo'ydim. Hali televizorni qo'ysam, televizor qop qorong'i turibdi, ko'rsatmayapti. Qop qorong'i tursa men o'ylabmanki ko'rsatyapti, bitta neger qorong'ida ko'mir tashiyapti shekilli. Yo'q, ko'rsatmayapti. Orqasini ochdim. Haligi televizor orqasini ochib, u yerni ushlasam ko'rsatmaydi, bu yerni ushlasam ko'rsatmaydi, simi chiqib turgan ekan. Simini ushlasam keyin ko'rsatdi-da, enami. 220 volt shunaqa ko'rsatdi. Yaxshi ham xotinim kirib qoldi. Nima unaqa qilib turibsiz, harflarga o'xshab? To'q uryapti, o'chir! O'chir! Desam bo'pti deb chiroqni o'chirib chiqib ketdi. Qorong'ida katta xolamni ham ko'ryapman. To'q uryapti, kichkina qizim kelib, "Dada, snikers olib berasiz?" "Yo'q," dedim qarang, nazarni pastligini. "Snikers olib berasiz?" "Yo'q," deb boshiga tars urib, yana shoshilib ana sindi shu opam qarang. Bang! Et ko'talib, yerga tushmadim. Chunki devorga yopishib qoluvdim men deb. Qancha vaqt o'tdi bilmayman, ko'zimni sekin ochib qarasam, tepamda xotinim yig'lab o'tiribdi. "Baland tog'lar pas bo'ldi mi mo'minim? Voy, quyosh bo'lib chiqarmikin mo'minim?" O'ynimcha ovozing xunak. Qo'shnilar eshitsa nima deb o'ylaydi desam, "Ha?
qo'shnilar eshitsin deb yig'layapman. Menga qolsa baribir emasmi deydi. Voy, voy men o'lib qolsam yig'lamaysanmi desam, bilasizmi arzimagan narsaga meni yig'lagim kelmaydi. Shunaqa desam urmadim, yana o'ylamanglar xotindan qo'rqar ekan deb. Men xotinimdan umuman qo'rqmayman deydi qo'shnim, shunaqa deydi doim. Men bechora xotinim har kuni uraman deyman-u duhum yetmaydi. Hali televizorni ustaga olib bordim, usta, televizorim yonmayapti desam, bo'ldi aka. Tayga zajgalkasini chaqib, hozir yonib ketadi, hozir yonib ketadi, hozir. Yo'q, nima qilyapsiz? Boshqa ustaga olib borsam, zo'r qilib ko'rsatadigan qilib berdi. Ko'rsatadi televizor, tsifrovoy televizor, bu kunni qaytdi. Hozir ko'rsatadi, faqat manda o'tib turadi. Qo'yzmi? O'zbekiston televideniyasi o'z ko'rsatuvlarini boshlaydi. She'riyat kechasiga taklif. She'riyat kechasi bo'ldi. She'riyat kechasi bo'lyapti-da. Shoirlar ko'rsa, shoirlar ham yon tomondan ko'rsatyapti. Bir itim bor ajibgina. Mah mah desam keladi. Sakrab turib jag'iga tepsam qaytib ketadi. O'rgatuvdim o'zim o'tib darslar. Bir kuni itimni yeb ketib qarislar. Boshqa kanalga olsam Hindistondan kino bo'ladi. Hindlar yuribdi, qarang. Voy, bir hind chiqdi, nog'orasi katta. Ikkita tomonda choladigan mana shunchalik joyi bor. O'zi ustida hech balosi yo'q, yana dublyonkasi bor deb xursand turibdi. Bu yoqiga ursa bum etadi, bu yoqiga ursa chiqum etadi. Bum chiqum chiqum bum. Bum chiqum chiqum bum. Midi da kine kan ka ta da bum chiqdan. Apna ha kine da go chiqdan la bum. Bum chiqqan chiqqan bum chiqqan. Bum chiqqan desa, va ikkitasi birimiz muhabbat he divana ki dum chiqqan chiqqan. İkkitasi birimiz dum chiqqan chiqqan o'ynayapti. Qolgan 100 ta jinni bor orqasida. Bum chiqqan chiqqan xalifa, bum chiqqan xalifa. Nima qilasan ularga mishayt qilib? Sen ham bittasini sen bu yoqlarda dum chiqqan qilib yura olmaysan. Va Shohruxxon o'ynagan kino bor ekan, kecha ham e'tibor bergan bo'lsa, Hind kanalidan qo'ydi. Firibgar degan kinoni kim ko'rgan? Ko'rganmisan? Firibgar. Bitta Madan Chopra degan odam bechorani o'zib Shohruxxonni qonniga armaturani olib kelib tiqib yubordi. Chopra! Ulavlar yo'q. Ay, shubhi kartka mani kart. Bechor onasini qo'yniga tushdi, qonni onasini. Yaxshi ham tarjima qilishmagan ekan. Mama. Amma apni ga kari pat nagar ka hate amma kat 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 amma yomon og'riyapti ma oxiri keyin dadasining shortigini kiyib politsiya keldi oxirida Hindistonda yaxshi oxirida keladi buzda boshda kelib oladi ish boshlanmasdan turib qiyin qiylanib yurib sepdi ochsangiz pulni o'rnida melisa o'tirgan bo'ldi nima bo'lyapti o'zbekda boshqa kanalga olsam boshqa kanalda nima bo'lyapti xitoy kinolari bo'lyapti hind bizga mana o'zbek tojik bir xil bo'lganligi ular nazarida shunaqada bizga ham yaponlar karislar xitoylar birga bir xilga o'xshaydi lekin ular juda mana yaponlar juda qo'polroq gapiradi masalan assalomu alaykum yaxshi o'tiribsizlarmi degan gapni yaponlar Konnichiwa! Konnichiwa! Sana! Pangidilay! Kanin kandi assalamu alaikum yakki otur sulam digan gyappa. Karaslar, ane hasiya! Ane oshin ya haya! Kıtaylar ular. Paraskla kıtay kinalar bolyat. Buyur, siyon de aşağı.
hammasi karatechi bo'ladi. Mahallada urushqoq bola chiqib qolsa atiga li qo'yib yopiradi. G'ayrat bo'lsa g'ayrat li, qudrat jon bo'lsa qudrat li. Qarang, o'zbekcha atiga li qo'ysa ma'nosi kelaveradi-da. G'ayrat g'ayrat li, qudrat jon qudrat li, aql jon aqlli. Qarang, rahmat jonga qo'yib bo'lmaydi. Rahmanli bo'lib qoladi-da. Hammasi karatechi, kalta yeydigan odam yo'q bu yerda. Ikkinchisi kelyapti. Ular bizga o'xshab normalni yurmaydi. O'zbeklar yurishini ko'rsanglar, uzoqda tur. Mana biz o'zbeklar yurishini ko'r. Rahmat aka, rahmat. Uzoqda turib sokinsa ham rahmat aka, rahmat. Ularni e'tibor berganmisiz? Kinolarda yurishi boshqacha bo'ladi-da. Ho, yo tila musin yo, ha urmela. Yomon din haromi. Deb qochib ketdi, akasini aytib keldi, akasi tepadan tushib, "Ajo!" Ey. Iblasa aliga, sekin ko'rsatadi, zamedlini kadrdi kinolarda. Hala. Jag'iga turish desa. Shu ham yetmedi, ko'k kekirtagidan ushab, chalib mashu chiqqa sindirib, yiqilgandan keyin tovoni bilan qovurg'asini ustiga tushib. Qilib urdim-da men birovni. Ursam urib qo'yaman, urib qo'yaman, kulasizlar. Ana kecha 4 ta sinib charchatib tashladim. Charchab qolishdi bechoralar. Bog'chadan kelayotgan ekan. Bosh uyga kirib, haligi televizorni yana ko'rsatmayapti, haligi simini ushamasdan. Ha, ko'rsatmayapti-da. Simini ushamasdan orqasini ochib, hamma yog'ini joy-joyiga qo'yib chiqdim-da, bilmasdan ekranni teskari qo'yib qo'yibman. Oyog'i osmonda chiqdi, jik tur. Cho'ntagida tangalar ham to'kilyapti. Assalomu alaykum. Xayr, dishtoniga choy poy qilmaymizmi? Otalar so'zi aqlning ko'zi noniga, yoshlar so'zi ahmoqning ko'zi bo'lyapti. Teskari, hamma yo'q teskari. Ekranni teskari qo'yib qo'ysanglar, ashullalari ham teskari aytar ekan, gaplar ham teskari ketar ekan-da. Mana Ilhom Farmonov chiqdi, konsert bo'lyapti. Bo'lay desang jannati ona jonning rozi qil demayapti-da, ekran teskari. Agar teskari bo'lsa umuman badbaxt qo'shiq qaylanar ekan, shu zo'r qo'shiq ham qarang. Bo'lay desang jannati o'rniga, bo'lay desang dozaqi, mulla shayton ulfati, ona joningni davleniya qil, bechorani diqqat qil, shisha sindir poyiga, birga boqqin joyiga. Shuning uchun bu albatta hazil ma'nosida gaplar, maqsad sizlarni kuldirish bo'ldi. Yangi yil muborak bo'lsin. Hammalarda yangi yil bayramingizlarni chin qalbimdan tabriklayman. Rahmat sizlar uchun. G'ayrat Ahmedov. Abu Tasamov. Rahmat salomat, salomat. Yangi yillar muborak bo'lsin. Rahmat. Siz yaxshilar charchab qoldinglar. Hali soat 5 da boshladi-ku. Va deb kulyapti-dinglar. Hozir yo'qol. Shuning uchun hozir ozgina ruschasiga aytganda musiqali tanaffus, reklamnaya pauza dedi-yu. Yo, bu sahnaga boy aytdim, juda ko'p san'atkorlar shu ko'rsatuvda chiqaylik. Biz ham ashula aytib beraylik deyishadi. Yo'q. Biz hamma san'atkorlarni chaqirsak, unda bu ko'rsatuvni qoidasi buziladi. Shuning uchun chertib-chertib chaqiramiz san'atkorlarni. Kutib olasizlar. Yosh, umidli xonanda Yusufxon Nurmatov. Chiroyli qarshi olinglar, marhamat. Yusufxon Nurmatov.
sevar mı deyin ayt Yar seni oylesem Kün bilen sonsam Suratinle onsam Sevar mı deyin ayt Baradan vazgeçsem Yuragimi üzüm versem Canımı vada kılsam Sevar mı deyin Baradan vazgeçsem Yuragimi üzüm versem Canımı vada kılsam Sevar mı deyin Canımı vada kılsam sevar mı dünyayet Baradan vazgeçsem Yuragim özüm versem Canımı vada kılsam sevar mı dünyayet Sevar mı dinleyet Nereden vazgeçsem Yüreğim özür bilsem Canım duada kılsam Sevar mı dinleyet E'tiboringiz uchun kattadan katta rahmat. Yusuf xon hurmatiga qarsaylaringiz. Tanajoning sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Bu yigitning kelajagi bor. Bo'ladigan bola o'zi ma'lum bo'ladi deyshadi-yu. Mana sahna. Mana shu san'atkor bo'lamiz-ku, ko'pchilik xavos qiladi, sizlarga maza, artistlar hamma taniydi, mana shu tanigani ham chatoq. Svetoforda bir to'xta olmaymiz gohida. Mana mashina haydayman. Bir xil hazillashadi. Pedalga oyog'ingiz yetadimi, optaka? Amerikaga ketgan oyoq pedalga yetmaydimi? Mashina bo'lsa haydash bilamiz, xudoga shukr. Yo, endi mashinam qulay, o'zim yuraman endi. Shofir yetaklab yurasizmi? O'zim haydash bilganimda shu svetofordan qo'rqaman. Svetoforga to'xtasam kelishadi. Obitcha, ana obitcha. O'tiribdi. Hey obitcha. O'g'li yetadi. Bor, bor, bacha, bor, bor. Puli bor bunda. Ol, ol, ol. U keladi, mashinani derazasini urishni boshlaydi. Ochay! Och! Pul bermasangiz, mash turaveradi. Derazani sindirib qo'ysa, o'lgur palon pul. U yetmaganda qiziga mix beradi. Bor, yoz mashinasiga yoz. Ziqna deb yoz. Endi aksiga olib mayda pul ham yo'q. 50 ming so'm cho'nchagimda bor ekan. Nima qilishni bilmadim, yurvordim qizilga. Bo'lar ish bo'ldi. Nariga svetoforga borsam, milisa turibdi. To'xtadim. Optaga qizilga o'tdingiz. Aytib, aka, lo'lilar qo'ymadi. O'shaning uchun majbur o'tdim. Gadoylar, optaga bizga shoham, gadoy ham baravar. Nech pul to'layman? Ishtirof 40 ming so'm.
Ben dedim ondan sonra lolele gip 3000 versem kutulardım. Aka desem sıkılmayın. Ulayam özümüzdeki. Menge töle uğrayın dedi. Bunu bir kişi işletken eken. Hazır isen sahneye ben yine bir sanatkarımızı çakırmakçıman. Bu sanatkarımız şu konserti başından biri oturttular. O kişi bir nazar dediler. Abdeki ya. Şu bugün konserti ben ahire çıkmakçıman. Hammani ko'rib keyin chiqaman. Lekin men bilaman, u san'atkorni shinamandasi bu yerda tiqilayotibdi. Chunki bugun sahnaga chiqqan hamma qiziqchilarimiz ichida bitta shu qiziqchimiz ayol kishi. Mahbuza Sherboyeva. Marhamat, kutib olinglar. Mahbuzaxon Sherboyeva. Yaxshilab kutib olinglar ayollar. Sağ bo'ling. Ha? Zalimizni 70% ayollar qarsak qani? Urug'likka bitta o'zim chiqib o'tiribman. Sizlar kuldiringiz. Hozir endi paddeshga qilsa kulgingiz kelmasa ham kulib yuraverishingiz kerak. To'g'risida? Mani nazarimda kasblarning ichida eng og'ir mashaqqatli kasb bu qiziqchilik. Shuning uchun ustozlarimizga guldiras qarsak chalinglar. Endi zalimizda o'tirgan tomoshabinlar ham har xil bo'lar ekan. Kimidir mazza qilib kulib o'tiradi, kimidir konsertga kelsa xomrayib mayloq o'tiradi. Yonidagi odam mazza qilib kulyotsa, ha-ha-ha desa. Biz konsertga kelganmiz. Jamoat joyida o'zingni tutolmay, o'zingni qo'lga ol. Desib, haligi yonidagi odam mazza qilib kuladi-yu. Bir pastdan keyin qarasangiz, u bezuv kulayotgan bo'ladi. Shunday mashna qilib qo'ya. Xalaqit qilmay o'tir. Ana o'shinaqa tomoshabinlar yoniga o'tirib qolgan bo'lsanglar, mazza qilib kulaveringlar. Ahamiyat bermanglar, g'ubor chiqib ketadi-da, to'g'rimi? Yaqinda deng, bu kasb hozir aytdimki, eng qiyin kasb deb bir konsert qo'ygan sanatoriyaga bordim, ona. Endi shundoq darvozadan kirishim bilan ikkita yigit kamerada kutib oldi, videolarga olib. O mana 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 keldi keldi. O mana qiziqchi qizimiz keldi deydi. Xursand bo'lib ketdim. Shunaqa xursand bo'lib ketdim. Xudo o'zingga shukr dedim. Odamlar meni taniyapti deb yurishlarim boshqacha bo'lib ketdi-ku. Shunaqa desam haligi yigit bir-biriga qarab nima deydi deng? Singlim deydi. Siz televizorda yomon xunuk chiqardingiz. Hayotda chiroyli ekansiz-ku deydi. Men ham bopladim. Menga qarang dedim. Baxtimizga dedim. Parfumeriyalar bor dedim. Hozir yuzimni bitta yuvaman dedim. Eski holimga qaytaman dedim. Yana ikkita opamiz kelib, "Voy, chakchakda chiqmay qo'ydingiz, ko'rmay qo'ydik. Ko'rmay qoldingiz?" "Ha, kecha chiqdim-ku mana, kecha chiqdim." desa ikkalasi bir-biriga qarab, "O'lsin, biz o'zi anchadan beri televizor ko'rmay qo'ydik-a." Undan ham qizig'i zo'r bo'ldi deng. Samarqandni sahoba degan joyga to'yga bordim. Yonimda kursdoshim bilan boruvdik. To'y boshlanmasdan oldin bir uyga kirgizishdi. Kursdoshim ikkalamiz o'tirsak, 60 yoshlardagi otaxon kelib, shunaqa bir savol berdi. U savolni javobi yo'q. Kursdoshimga qarab aytdi, "Bolam, uylanganmisan, yo'qmi?" dedi. "Uylanganman," dedi. "Bitta o'g'lim bor," dedi. Navbat menga keldi-ku. "Qizim, sen turmushga chiqqanmisan, yo'qmi?" dedi. "Yo'q, hali duvdim." Shunday qarab turdi-da. "Qiziqmadingmi?" U savolning javobi yo'q-da. Indamay tursam, o'zi olib ketdi qolganini ham. Men ham qiziqmaganman. Otam urishib-urishib uylantirib qo'ygan, deydi.
Yana nima yoshligimda televizorda ayol xonandalarimiz chiqib qo'shiq aytardi. Voy o'tirib olib ayol xonandalarimiz berilib, ko'zlarini yumib osmonlarga qarab qo'shiq aytardi-da. Men o'ylar ekanman, ular mazza qilib berilib qo'shiq aytapti, aytyapti deb o'ylar ekanman. San'atkor bo'lganimdan keyin bildim, unaqa emas ekan. San'atkor ayollarga juda ham qiyin ekanda ona. Bechora ayol qo'shiqchilarimiz mana shu tomonga qarab qo'shiq aytayotsa, ikkita yigit mashdaq turgan bo'ladi-da. Ha bu tomondan umid yo'q ekan deb bu tomonga qarab qo'shiq aytayotgan bo'lsa, haligi bu yoqdagi to'rtta yigit mana shu qilib turadi-da, bechoralar keyin, "Ey xudo, qayoqdan mana shu kasb tanladim-a, peshanam qursin" deb qo'shiq aytaveradi-da. Yaqinda shu Zomin sanatoriyasiga konsertga bordim. Shunaqangi bir chiroyli konsert bo'lyapti. O'rtada eri xotin o'tiribdi-da. Haligi akamiz menga qarab ko'zini qisadi-da. Mana shunday qilib ko'zini qisib turibdi. Endi biz men qiziqchi-ku. Shundoq to'xtatdim-da. Menga qarang dedim. Konsertni boshidan beri kuzataman sizni. Menga qarab ko'zingizni qisyapsizmi? Desam haligi erkakni mahoratiga qoyil qolish kerak-da. Javob topdi o'sha yerda. Xotin yerga qarab, "Nima deyapti bu? Nima deyapti bu?" Duvdi akamiz ham boya noto'g'ri ukolab qo'ydimikin, bilmasam shu mana shu asablarga tegib qo'ydi shekilli deydi. Konsert tugagandan keyin ushlab oldim u. Qoyil qoldim sizga dedim. Qoyil, lekin kinayimni oldida shunaqangi bir chiroyli vaziyatdan chiqib ketdingiz. Desam nima dedi deng? Singlim dedi. Bu bahonalar hech narsa emas dedi. Pochkasi ochilmagan bahonalar bor bizda dedi. Ana o'sha uchun qarang. Yangi yil kirib kelyapti. Yangi yil eng chiroyli bayramimiz, kutib mazza qilamiz. Ayollar nima qiladi? Ertalabdan kechgacha yangi yil kuni pishir kuydir qiladi. Ertalab o'zi ayol kishi uyg'ongandan ertalabga nonushtaga nima qilaman deydi. Abedga yaqinlashgandan keyin abedga nima qilaman deydi. Umri ayol kishi ovqat qilish bilan o'tib ketadi. Ertalabga abedga, kechga ertalabga, abedga kechga. Lekin o'zbek ayol haqiqiy aktrisa. Mana nima degan teatr aktrisalari ham o'zbek ayolini oldida ipesha olmaydi. Mana masalan oddiy misol, uyga mehmon kelgan. Mehmonxonada umuman boshqacha, oshxonada umuman boshqacha. Mana mehmonxonaga kirib kelganda qanday kutib oladi? Assalomu alaykum, yaxshi keldinglarmi, tuzumsizlar, yaxshi o'tiribsizlarmi? Salfetka yo'q. Hozir bemalol o'tiraveringlar deb oshxonaga shundoq kiradi-yu, qizlarga qarab, "Men sizlarga aytdim, salfetkalarni joy-joyiga qo'yib qo'yinglar" deb aytdim. "Hozir mehmonlar ketsa, go'shtingni yeyman hammangni." Mehmonxonaga kirib, "Voy, nega bolachilar olib kelmadinglar? Yaxshi o'tiringlar, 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 yeb o'tiringlar." "Vilka yo'q. Hozir oshxonaga kirib, vilkalarni ham qo'ymabsizlar sen hozir. Mehmonlar ketsa, men sizlar nima qilaman ekan, a?" deb qoyil qolish kerak-da. Ikkita joyda umuman ikki xil odam yuribdi-da. Ha? Lekin mana shu ayollar yig'ilib qolganda, 20 ta ayol yig'ilganda kuzatganmisizlar so'rashishini? Voy, bu o'zbek ayollar to'y boshlangandan boshlab so'rashishadi. To'y tugaguncha 20 ta ayol bir-biriga protib so'rashib boshlaydi. "Yaxshimiz, yaxshi keldingiz, tuzomiz, uydagilar yaxshimi, bola chaqalar yaxshimi?" Ona qushlar chuvurlashib qoladi-yu, o'shanaqa so'rashib yotadi-da. Mana shunaqa paytda yomon ko'rgan ayolingizni ko'rib qolsangiz bormi? Shunda turib olib yuzingizni kulgan tabassum bilan, "Ha, basharang qursin. Yuvilmagan qoshiqqa o'xshab kepsan-a? Kiygan kiyimlaring vobshim yarashmagan. Bo'yanmaganingni qara, bashiring qursin" desam hech kim ahamiyat bermaydi-da. To'g'rimi? O'sha ko'pni orasida alamingizni olasiz-da, chiqib ketaveradi. Yangi yil kechasi ertalab er uyga kirib kelibdi-da. Yarim kechasi ertalab kirib kelib, "Xotinim bilmay qolsin" debdi. "Ichganimni bilsa janjal bo'ladi uyda" deb. Uyga shundoq kirib kelsa, stolning ustida qovun turganimishda. "Mana shu qovunni yeb olay, og'zimdan hidi kelmaydi, bilmay qoladi" debdi. Ertalab xotini turib, "Voy dadasi, kecha kechasi ichib keldingizmi?" desa eri, "Yo'q, xotin, ichganim yo'q" debdi. "Qaydan olding bunaqa gaplar, ichganim yo'q." Desa xotin, "A, ichibsiz-ku? Ichibsiz. Qayerdan bilding?" desa, "A, stolning ustidagi osh qovoqni yeb qo'yibsiz-ku?"
vaqtini uyg'otib qo'ymay deb uyga kirib, noutbukni ochib yozayotganimda, ertaga ishga hisobotni topshirishim kerak deb yozib o'tirsa, xotini chiqib keltirib, "Voy dadasi, kirib uxlang, kirib uxlang, namuncha yarim kechasi bunaqa o'tiribsiz?" desa erim, "Xotin ertaga ishga hisobot topshirishimiz kerak edi. Shunga hozir hisobot tayyorlamasam bo'lmaydi, ertaga ishda yomon bo'ladi meni vazi, masalam yomon bo'lib qoladi." Desa xotinim, "Voy dadasi, kirib uxlavering. Ichib kelgan ekansiz, chemadanni yopib qo'ying." O'shaning uchun hamisha xonadonlarimizda qutbaraka arimasin. Kirib kelayotgan yangi yilimiz faqat quvonchli kunlarga, g'alabalarga boy bo'lsin. Yangi yil bilan hamma-hammalarni tabriklaymiz. Bugungi tomoshamizning malikasi ayollarimizdan yakkaxon qizimiz Mahfuzaxon Sherboyeva. Sog' bo'ling. Yangi yillaringiz muborak bo'lsin. Ana endigi navbat yana bir yosh san'atkorga. Taqlid degan narsa bor. Ruschasiga kopirovka deydi. O'zbekchasiga muhallitam deyiladi. O'zi yaxshi ko'rgan san'atkorlarni ovozini o'xshatib berish bu ham bir san'at. Hamma ham bu san'atni chuqur eplaganman deb ayta olmaydi, lekin shu san'at yo'lida ijod qilib ancha-muncha yutuqlarga erishayotgan yosh san'atkorimiz. Shu yosh san'atkorlar konsertni oxirida qolsa juda qiynaladi, sababi kulib bo'ldinglar. Hozir o'tiribsizlar. U bechora hozir qaltirab turibdi, gapimga kulamikin? Obid aka, men aytdim, kulmasa ham ekranda kuladi. Boshida kulgidan olib yoqib qo'yib qo'yamiz. Hech kim sezmaydi. Ko'pchilik shuna qiladi. Masalan, hozir konsertlarni ko'pini ko'ringlar. Assalomu alaykum desam, yaxshimisizlar desam, "Sizlar jinnimi bu odamlar, nimaga assalomga kulyapti? Uni bu yoqdan qo'shyapti, panagramma kulgi." Ilgari ashulani panagramma deb masxara qilardik. Xudoga shukr yetib keldik, kulgi ham panagramma bo'ldi. Lekin men xohlardim bizni ko'rsatuvda kulgi panagramma bo'lmasa, jonli kulgiga nima yetsin? Shuning uchun oxirgi kuchingizni to'plab bir kulib berasizlar. Jamshid Egamov, yosh, iqtidorli qiziqchilardan. Kutvalinglar. Marhamat Jamshidjon. Rahmat. Rahmat ustoz. Assalomu alaykum xandon chehralar, gul kabi ochilgan alvon chehralar. Qalbingiz quyoshi bo'lsin munavvar, ko'nglingiz ko'rmasin g'am va alamlar. Assalomu alaykum. Yana bir bor hammalarni yangi yil bayrami bilan muborakbod etamiz. Ruxsat bersanglar ustoz san'atkorlarimiz ovozlarini o'xshatib bersam, demak, O'zbekiston xalq artisti, dublyaj qiroli Afzal Rafiqov. O'tar umr misli karvon, hayot so'qmoqlari oralab, oshmoq darkor necha davon, manzil sari o'rmalab, balog'atga yetar she'rlar, tulkilarga bo'lmazor, peshonangga yozganidan ayrilma yor, ayrilma yor. O'g'lim Simba, Simba. Labbay dada. O'qishga kirdingmi o'g'lim? Kirdim dada. Budjetkami, kontraktkami bolam? Kontraktga kirdim dada. Meni unut bolam. Ruxsat bersanglar O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, so'z ustasi, ustoz san'atkorimiz Mirzabek Xolmedov. Rahmat, sog' bo'linglar. Avvalo assalomu alaykum. Ha? Hormilar shukurdik, ha? Xush vaqt bo'linglar. Hamisha hamma vaqt bo'ling. Tuling, to'kilmang, qatoringlardan kam bo'lmanglar, ilohim sog' bo'linglar, boshingiz omon bo'lsin. Ruxsat bersanglar, men ko'pincha latifa kutishadi. Opa, bitta ashula aytib beraman, maylimi? Zamon izlamasdik, zamon bo'lganda. Makon izlamasdik, makon bo'lganda. Odamzod oyni ham obod qilarmish. Falakning tomiga darvon bo'lganda.
Rahmat, sağ bo'linglar. Men fursatdan foydalanib bitta savol bermoqchiman. Xotiridan qo'rqadigan erkaklar bormi? Qo'lini ko'tarsin. Yo'q ha? Kinemda shotda bo'lsa kerakdi. Erkak kishi xotiridan qo'rqish kerak emas, brat. Erkak kishi xotiridan qo'rqmaslik uchun 3 tilni bilsa bo'ldi ekan. Ona tili, lotin tili, ana undan keyin xotin tili. Xotin tili bilsa bo'ldi ekan. Rahmat, sog' bo'linglar. Ruxsat bersanglar endi o'zbek san'atida ham so'z ustachiligi san'ati qolaversa, rejissyorlik, aktyorlik san'ati bilan tanilgan Sanjar Shodiyevning Jonim seni filmidagi Borya obrazini o'xshatib bersam. Assalomu alaykum, qandaysizlar? Qanday bo'libdi? Ruxsat bersanglar, mana shu yerda chiroyli qizlar o'tirgan ekan, bitta she'r aytib bersam maylimi? Vaslinga yetishmoq tilagim. Kelindi, sochimni silagin. Nima? Yo'qmi yo endi keragim, ko'nglimdan joyilgan aylaylo. San shaydo, man shaydo, dil shaydo, ko'nglimdan joyilgan aylaylo. Qalay? Hind kino yulduzi Shohrux Xon. Qarsagingizlar bilan marhamat. ایک لڑکی ہے دیو مرتے دے نظریں چکا کے شرما کے گلیوں سے سے گزرتے تھے ہے چوڑی چوڑی چپ کے چپ گئے اور میں سرفلیوں سے بات آتا ہے نمستے میرے تم سے پیارے کے ہندوستان کے شاہ رخ خان کے سمالیات کے کلو شرط کے دروازہ خانہ ہے تم پیارے کے ہندوستان کے اس فلم اس اور لمگن کلین کرگن ویر وازارا کرگن دو پل رکا ابو کا گاڑی وا اور پر چل دیے تم کہا ہم کہا یس تم تے کیتی you entum virva zara hai men 786-chi mahkum ulay agar qizlarga yoqkum chunki onam meni chiroyli tuqqan bu go'zallik asli menga otamdan yuqqan men 786-chi mahkum ana qizga ham yoqkum nigohingiz o'tkir deya menga aytishar bir qiyo baqqanimda qarshi chalishar opa men bekorga Shohrux Xonni o'xshatganim yo'q tasavvur qiling chorsu bozorida aylanib yursam bir qiz menga qarab turib yaxshi yigit siz hindmi dedi ha dedim aldayapsiz dedi aldaganim yo'q hindman desam hind bo'lsangiz hindcha biron narsa aytib beringchi dedi xo'p dedim nima aytib bering she'r aytib bering deb qoldilar she'rni joyida to'qidim meri tumsi pyariki meri pyari tumsiki meriki tumsiki pyariki pyariki meriki tumsiki dedim tarjima qilib bering dedi xo'p dedim tarjima qilib berdim tarjimani eshitgan erkaklar qanchacha borsa kerak bizgacha ham olov bo'lgan muz bo'lgan sizgacha ham ne ohu ko'z bo'lgan o'zingizga bino qo'ymang qizlar jon yalmog'iz ham bir payt sizday qiz bo'lgan dedim tib tursam qizni akasi kelib qoldi yoqamdan ushlab olgan ha desam nimaga mani singlimni aldayapsan aldaganim yo'q hindman deding aka hindman odam qo'rqqanda yolg'on gapiraverar ekan hindman desam hind bo'lsang ashula aytasan deb qoldilar qo'rqqanimdan ashulani boshlab yubordim meri sanam meri janam tumse ke ya dil ke hakam tarjima dedilar tarjimani opalarimiz sezib qoldilar shekilli kulyaptilar sevar yorim ketar bo'lsang bolangni ham olib ketgin dedim hech qachon yuzinglardan kulgu tabassum aramasi rahmat sog' bo'linglar Jamshid Egamovga qarsalaringiz ustozimiz Obid Asomov aziz tomoshabinlar hali konsertimiz tugagani yo'q oxirigacha chidagan odam maza qiladi chunki oxiriga eng zo'r artistimizni olib qo'yganmiz behazil aytyapman bu gapni
Sizlar azgina zerikib qoldinglar. Qaysi ma'nodaki o'tirib ham odam charchaydi-da. Biz yurib turib, biz harakatda, biz sizlar qimillamayapsizlar, qo'shilmayapsizlar-da. Hozir sizlarni ishga solamiz. Hozir O'tkirjon chiqqanlar, bitta qarshi chalib qo'yinglar. O'tkir Muhammad Xo'jayev. Keling O'tkirjon. Hozir kulgu qanaq qilib paydo bo'lishini ko'zingizlar bilan ko'rasizlar. Yolg'on ishlatmaymiz. Mana O'tkir Muhammad Xo'jayev chiqdilar, doska olib chiqdilar. Men sizlarga hozir o'yinimiz shartini tushuntiraman. Mani qo'limda ikki varaq xat bor. Xat Qorbobo nomiga yozilgan. Odatda bilasizlar, bizda juda ham ommabop emas-u, Rossiyada, Amerikalarda albatta bolalar Qorbobo nomiga xat yozishadi. Qorbobodan o'yinchoqlar, bir narsalar so'rashadi, niyat qilib. Shu xatlar rostdan ham Qorboboga boradi. Shvetsariyani allaqaysi joyida Qorboboni uyi ham bor. Biz ham shu xatni niyat qilib yozdik, Qorboboga boradi. Lekin xatimizda bitta kamchilik bor, aziz tomoshabinlar. Ona tilini hammamiz yaxshi bilamiz, maktabda o'qiganmiz. Ot, ot deb nimaga ataladi? Qaysi savolga javob beradi ot? Kim, nima savoliga javob beradigan so'zlar ot deb ataladi. Kesim, ega, uni bilamiz. Sifatchi, sifat qaysi savolga javob beradi? Qanaqa? Qanday, qanaqa savoliga javob beradigan so'zlar sifat deyiladi. Mana shu yerda xatda hamma narsa yozilgan. Lekin men familiyalari, ismlarini o'qiydigan insonlarga sifat berilmagan. Masalan, O'tkir qanaqa? Novcha, sariq, sovuq, kelishmagan. Masalan, ko'zi ko'k sifatda. Obid qanaqa? Kichkina, kalta, pakana, ko'rimsiz. Misol, Shukrro qanaqa? Semiz, bochka. Yo, endi qo'polga o'tmaymiz-u, lekin insonni shunaqa bir ta'riflaydi. Falonchi bor, o'chachi jingali. Falonchi chig'uday yuradigan. Hozir mana shu xatga 30 ta sifat kerak. Bu ham bir lotereyaga o'xshagan narsa. Sifatlarni sizlar aytasizlar. O'tkirjon mana bu yerga yozadi. Sizlar qanday aytsanglar, shu tartibda yoziladi shu so'zlar va men xat o'qiyotganda shu sifatlardan bitta-bitta qo'shib o'qiyman. Qani kimga nima nasib qilar ekan? Demak, bir chekkadan faqat bitta-bitta aytasizlar, men eshitishga harakat qilaman. O'tkirjon ham eshitadi. Boshladik. Kim aytadi sifat? Chiroyli. O'tkirjon, birinchi bo'lib chiroyli degan so'zni yozdik. Esingizda bo'lsin, siz birinchisiz. Chiroyli. Davom etamiz. Oppoq. Oppoq. Endi jaligi chiroyli nuralardan ham etinglar qizura bo'ladi. Falonchi g'i ahmoq. Shu yaxshi so'z bo'ldi. Yozib qo'y O'tkir, uchinchi qilib ahmoq so'zi yozildi. Yomon so'z qanaqa? Voy voy voy, qo'ying endi. Aqlli. Dombaq. Dombaq yoqdi. Dombaq. Qizura so'zlarda etinglar. Qanaqa? Hakana, yoz O'tkir. 30 ta kerak, shoshmanglar, hozir eshitamiz. Erkaklar ham bir narsa desin, erkaklar bor o'z alimizda. Ha? Qanaqa? Shirin. Shirin ekan. Nuqul shirin-shirin so'zlarni aytmasizlar, chiroyli so'zlar. Urushganda ja, g'alat-g'alat gaplar aytasizlar-ku. Sovuq. Sovuq. Kul qanaqa? Kulguli. Yo'q, kulguli sifatga to'g'ri kelmaydi. Sovuq. Bo'ydoq. Bo'ydoq qiyos. Ha? Nima? Kar. Kar dedinglarmi? Kar. Kal. Kal ekan, kar emas, kal ekan. Jinni? Yaxshi gap aka, bu bormisiz? Mana shunaqa so'zlarda aytinglar, jinni yozib qo'y. Oh! Bormisiz? Endi qizishmoqmiz, qarang. Chiqyapti sekin-sekin. O'zbek xalq ozodligi ijodi. Beparosat. Yaxshi gap. Ha? Parosatli qiziq emas, beparosat dedingiz. Dovdir. Dovdir. Dovdir, yaxshi gap. Ha? Dangasa. Anqov. Bormisiz? Mana zo'r gap. Anqov, qaray qanaqa qiziq gap. Anqov. Shayton dedimi kimdir? Shaltoq.
Shaltoq, shaltoq. Shaltoq, shunaqa so'z bor-ku. Shaltoq, xotini qanaqasi shaltoq. Ishlashni bilmaydi, yalqov shaltoq. Ha? G'ilay. Kimgadir nasib qiladi, g'ilaylik mayli. Dovdir dedinglar, nima? Ha? Dovdir. Dovdir. Nechta bo'ldi? Dovdir bor ekan. Bitta dovdir yetadi bizga. Ha? Bitta eshitmay qom. Loh. Loh, qisqa so'z, uchta harfdan iborat. Loh. Balonchi qanaqasi? Loh. Ay loh. Zo'r gap. Ha? Lapshaygan? Shunaqa so'z bormi o'zbek tilida? Lapshaygan. Pismiq. Pismiqni yoz, lapshayganni ham yoz. Avval lapshaygan, keyin pismiq. Shu pismiq so'zingiz o'tkirga to'g'ri keladi. Yomon pismiq bola, o'lay agar. Ah! Afirist. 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 Lanch, to'nka. Mana shu bola aqlli bo'ladi. Baytat o'qiysanmi? O'qituvchining umri uzoq bo'lsin. To'nka degan so'z saytding. To'nka yozing, o'zbek xalq og'zaki ijodi. To'nka. Mashinlik deyishdi. Mashinlik zo'r so'z. Mashinlik yoz. Lanch dedi kimdir, ha? Lanch. Ha? Eshitdimi? Pianista. Mol. Oh. Mana endi ochilyapsizlar, sekin-sekin. Qarang, qanaqa chiroyli so'z. Mol. Pianista, ha? O'g'ri. Iltimos, so'zni ham yozinglik, hezalak. Yaxshi so'z, yomon so'z emas. O'zbek xalqida so'z bor-da. Kimdir eshak dedi, yo sizni yomon. Yo'q, yo eshak, yaxshi so'z, yo eshak. Kezalakdan keyin eshak, keyin qalcha. Voy, ochilib ketyapsizlar, borgansizlar ya. Uxlab o'tirdinglar hozir, boya o'ynasak bo'lar ekan bu o'yin. Xo'sh, nechta bo'ldi? Qalchani yozmadik? Michqov. Siz вообще bu so'zlarni yaxshi bilar ekansiz. Bir 10 tasini sizdan yozib oldik. Uyda ham shunaqa gaplashasizmi? G'alcha yozildi. G'alcha yozildimi? 26 ta bo'ldi. 4 ta qoldi o'rtoqlar. Ha? Alfons. Yaxshi so'z, zamonaviy so'z. Bor shunaqa erkaklar. Alfons degani xotinni puliga yashaydigan odam Alfons deylar. To'g'ri topdimi? Shpion. O'tkir shpion degan so'zni ham yoz. Beo'xshov. Mana shu gap yoqdi menga. Beo'xshov. Oxiri shu bo'lsa kerak. Beo'xshovmi? Yana ikkita qopdi. Bitta qopdi. A? Yaramas? Siz aytdingizmi yaramas deb? Qani menga qarangchi? Sizdan chiqdimi shu gap? Yoz yaramas. Demak, o'tkirjon, endi o'qib berasiz hammasini birin-ketin. Odamlar haligi tomoshabinlarimiz aldayapti deb o'ylabinglar. Mana demak, og'zingizdan chiqqan so'zlar yozildi. Hozir biz endi xatni o'qiymiz. 30 ta bo'ldimi? 30 ta. Demak, men bir chekidan o'qiyman. Chiroyli, oppoq, ahmoq, do'mboq, pakana, shirin, bo'ydoq, kal, beparosat, dovdir, dangasa, anqov, shaltoq, g'ilay, loh, pismiq, lapshaygan, afirist, lanch, to'nka, mashinnik, pianista, mol, shezalak, eshak, g'alcha, alfons, shpion, beo'xshov, yaramas. Endi buyoqqa qo'ysang, menga qo'yasang, menga qaratib qo'y, men o'qib qo'shib turaman. Demak, diqqat qilinglar. Xat o'qiladi. Ushbu xatim tez va yaqin kunlar ichida yetib borib, ma'lum va mashhur bo'lsin kim? Ul kim yangi yil kunlari hammani ko'nglini olib, bolalarni, kattalarni sovg'alar bilan siylaydigan qorboboga deb bilurman. Assalomu alaykum, hurmatli qorbobo. Yangi yil tashvishlari bilan charchamayapsizmi? Bizdan so'rasangiz, go'zal Toshkent shahrida o'ynab kulib yuribmiz. Kelsangiz ko'rasiz. Toshkentimiz kundan-kunga go'zallashib, chiroy ochib boryapti. San'at olamidagi o'zgarishlarni aytmaysizmi, qorbobojon? Saroyimizda birorta bo'sh kuni yo'q. Har kuni chiroyli konsert bo'ladi. Bir yoqda oppoq qo'shiqchilar,
bir yoqda ahmoq qiziqchilar kuniga o'z san'atlarini xalqqa namoyish qilyaptilar. Chalasiga Rossiya yulduzlari ham kelib turishadi. Yaqinda Donbok Timothy degani kelib ketdi. Undan oldin Pakana Stas Mikhailov, Shirin Leps, Bo'ydoq Allegrova, Kal Filip Kirkorov, hattoki Italiyadan beparosat Julio Iglesias. Qiziqchilardan Dovdir Karen Avanisyan va dangasa Petrosyan. Qaysi birini aytasiz? O'zimizni yulduzlarimiz ham bo'sh kelyotgani yo'q. Bir yoqda Anqov Rayxona, Shaltoq Shahzoda, G'alay Munisa Rizayeva, Loh Shohruxxon, Pismiq Ulug'bek Rahmatullayev bo'lsa, bir yoqda Labshaygan Gulsanam, Afirist Zulayho Boyxonova, Lanch Sardor Mamadaliyev, chalasiga To'nka Marokant va Mashinlik Ummon. Bu hali hammasi emas. Qiziqchilarga o'tsak. Piyonista Valijon, Mol Mol Avaz Oxun. Hizalak Xandalak. Eşek. Million. Ve Qalcha Design Guruhlar. Xalqimizni haftalab konsertlar berishyapti. Xullas kelsangiz zerikmaysiz Qorbobojon. Xullas kelsangiz zerikmaysiz Qorbobojon. Har kuni bir tomosha. Sizni intizorlik bilan kutayotgan va mana shu xatni oqqa ko'chirgan Alfons Obid Asomov. Ha, shpion qorqizingizni ham olib kelishingizni chin yurakdan iltimos qilamiz. Sizga esa Qorbobo beo'xshov hayot va yaramas xotin nasib qilsin. Aziz tomoshabinlar, hurmatli teletomoshabinlar, yangi yil bayramiga atalgan tomoshamiz mana shulardan iborat edi. Biz sizlar bilan xayrlashmaymiz. Niyatimiz yangi yil butun dunyoga, bizning vatanimizga baxt, omad, baraka, tinchlik keltirsin. Osmonimiz hamisha musaffo bo'lsin. Jannat bo'lgan yurtimizga ko'z tegmasin. Har bir xonadonda bayram, to'y, tantana yil davomida to'xtamasin. Bizni hurmat qilib bugun shu yerga yig'ildinglar. Bizni teleekran orqali to'xtamasdan ko'ryapsizlar. Hammanglarni yaxshi kuninglarda shu qiziqchilar va shaxsan men xizmatinglarda bo'laylik. Yana bir karra kirib kelayotgan yangi yil muborak bo'lsin. Sog' bo'linglar. Esinglarda bo'lsin. Kulish shart.